Barchaga salom, sizlar bilan Kamina Dejasur. Bugun biz sizlar bilan podcast, ya'ni slayd qilib o'tishni mukammal darajasini o'rganamiz. Balki buni ko'pchilik bilar, mendan ham zo'r professional o'yinchilar bor, aqlli. Ayfer, Payfer, Kevin, Pevenlar, shafotlar bo'ldiradiganlar. Men o'zim ham avval oddiy slayd bilan cho'qlab o'tardim. Hozir sekin-sekin har xil video roliklarni ko'rib pro o'yinchilarni slayd qilishlarini ko'rdim. Vabshem zo'r chotki, faqat o'zimiz o'sha narsani privichkaga aylantirishimiz kerak ekan. Demak, boshladik. Do'stlar, hozir mana bu trenirovochnoy lagerda ko'ryapsizlar. Oddiy siz va menga o'xshagan bolalarni slayd qilib pritselga olishi, ya'ni podcast bilan pritselga olish, pritselga olib o'tish. Ekranga e'tibor berasizlar, bu yerda presiden, ya'ni o'tirib pritselga olish knopkasiga umumiy qilib aytganda ekranni bosganimda ko'rinadigan qilganim sababi ataylab hozir men sizlarga oxirida ko'rsataman nima uchun unday qilganimni. Qilgan hozir men podcast berib pritselga bosyapman, podcast beryapman, pritselga bosyapman. Ko'proq o'tirib pritselga otish knopkasini bosayotganimga e'tibor qaratishlarini so'rayman. Ko'rdingizmi, ko'rsatkich barmoq bilan ikkita harakat bo'lyapti: o'tirish hamda pritselga olish. Ana endi e'tibor beringizlar. Kim nimani anglayapti hozir shu yerda? To'ppa to'g'ri do'stlar, eshitdingiz ham anglaganlaringiz yo'q. Pritselga olish mobaynida slayd qilib pritselni bosishga e'tibor qaratsangizlar do'stlar, siz bilan men qiladiganday ikkita harakat emas, bir harakatda bizlar ham podcast ham pritselga olyapmiz. Ya'ni pastdagi podcastni pritselga barmoqni uzmasdan itaryapmiz. Ko'ryapsizlarmi do'stlar? Onasini emsin 2,5-3 minut 4 minutlik videom bitta mana shu oddiy narsani, oddiy lifehackni sizlarga ko'rsatish uchun shuncha vaqtlaringizni oldim do'stlar. Uzr endi, noto'g'ri tushunmanglar, lekin mana shu narsa kimgadir qachondir kerak bo'ladi. Siz bilan men praktika qilsak, nasib xudo xohlasa bizlar ham mana shu Tohaday, Hamidovday pro o'yinchi bo'lamiz degan umiddaman. Kanalda rivoji uchun like bosib, kommentariya yozib, podpiska tugmasini bosib qo'yinglar, ayamanglar, chunki bu menga motivatsiya beradi, yanada ko'proq sizlarga yangiliklarni yetkazishga bo'lishga harakat qilaman. Barchangizga rahmat.